Ronaldo YouTube'dan kanal ochdi va rekord qo'ydi. Neymar Barselonaga qaytish uchun hamma narsaga tayyor. Salah kelasi yozda qaysi jamoaga o'tishi ma'lum. Italiya A seriyasi jamoasi Shomurodovni ijaraga olmoqchi. Juventus Milan himoyachisini o'z safiga qo'shib oldi. Chelsea futbolchilari Felixni chiqishtirmadi. Michel Platini Jude Bellinghamni dunyodagi eng yaxshi futbolchi deb hisoblaydi. Assalomu alaykum, kayfiyatingiz yaxshimi? Futbolda nima gap? Ozroq suhbatlashamiz. Olda qochdi qilmaymiz. Boshladik. Juventus Milan himoyachisini o'z safiga qo'shib oldi. Milan himoyachisi Pier Kalulu Juventusga o'tdi. Turin klubi 24 yoshli himoyachini 3 million evroga ijaraga oldi. Shuningdek, Juve'dan fransiyalik futbolchini 17 million evroga sotib olish huquqi bor. Chelsea yarim himoyachisi Pedro Neto London klubiga hamyurti Joan Felixning o'tishi haqida fikr bildirdi. Bu yigitni ortiq ko'rishni istamayman. U jonimga tegdi. U bilan faqat 2 hafta birga mashg'ulotlarda qatnasha olaman. Undan ortiq emas. Nima deb o'ylaysiz? Bu portugalcha hazilmidi yoki Chelsea kiyinish xonasida chindan nizo chiqqanmidi? Kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Michel Platini Jude Bellinghamni dunyodagi eng yaxshi futbolchi deb hisoblaydi. Endi Messi va Ronaldo yo'q. Mbappe va Holland esa hujum yakunlovchilar. Men Bellinghamni tanlayman. U menga o'xshaydi. Butun maydon bo'ylab o'ynaydigan va gol uradigan o'nlik. U De Bruyne va Modrich o'rnini egalladi. Rodri ko'proq Pirloga o'xshaydi. Bunda o'yinchi futbolni yaxshi ko'radiganlar uchun dedi Michel Platini. Salah kelasi yozda qaysi jamoaga o'tishi ma'lum. Avvalroq Liverpool yetakchisi Muhammad Salah kelasi yilning yozida jamoani tark etishi e'lon qilingandi. Futbolchi 2025 yilning yozida Liverpool bilan shartnomasini yakunlab faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettiradi. Xabarlarga ko'ra, uning yangi jamoasi Al-Ittihod bo'ladi. Italiya A seriya jamoasi Shomurodovni ijaraga olmoqchi. Eldor Shomurodov Italiyaning boshqa bir klubiga ko'chib o'tishi mumkin. Unga Verona jamoasi qiziqish bildirmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, Verona jamoasi hujumchini sotib olish sharti bilan ijaraga olmoqchi. Verona sport direktori Shon Soliano Roma bilan muzokaralar boshlab yuborgan. Neymar Barselonaga qaytish uchun hamma narsaga tayyor. Braziliyalik ushbu transfer amalga oshishi uchun barcha narsaga tayyor. U nima qilib bo'lsa ham 2013-2017 yillar davomida top tekka kataloniklar safiga qaytish niyati bilan yashamoqda. Portugaliya terma jamoasi va Saudiya Arabistonining Al Nassr klubi hujumchisi Cristiano Ronaldo YouTube video servisida kanal ochganini e'lon qildi. E'tiborlisi, u 1 million kishini platformada eng tez yiqqan shaxs sifatida tarixda joy oldi. Bu uchun unga 1 soat yetarli bo'ldi. Avvalroq rekord K-pop qo'shiqchisi Jennie Kimga tegishli bo'lib, u o'zining 1 millionchi obunachisiga ega bo'lish uchun 7 soat vaqt sarflagan. Ronaldoning kanali iyul oyida ro'yxatda o'tgan, biroq birinchi video chorshanba kuni chop etilgan. Kutishga barham beramiz. Nihoyat mening YouTube kanalim bor. Obuna bo'ling va bu yangi sayohatda menga qo'shiling, deb yozdi Ronaldo ijtimoiy tarmoqlarda. Shu bilan yangiliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.